Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli Chorvaga Barak kanali obunachilari va bizni kanalni muntazam kuzatib borayotgan tomoshabinlar. Mana qo'zi sezonlar boshlanib, qo'zilarning gullari kelishni boshladi, xudo xolasa. Biz turgan joy Toshloq tumani Deo Tekstil yoniga hozir nechta 28 ta aka. 28 bosh Abdullohda yangi partiya qo'zilari kelib tushdi hozir. Bular endi nimaga erta ajradi Abdulloh bular? Bular erta ajrashning sababi aka, bular birinchi tug'ish qo'ydi bolalar aka. Enalari toqqa ketyapti aka bularda. Hali biz ajratmayapmiz aka buni. Biz ajragan joyidan borib olib keldik. Enadan ajragan 3-4 kun bo'ldi ajraganiga. Ko'rayotganmiz, ma'ra bag'ir chaqir bo'layotgan yo'q aka. 3-4 kun bo'ldi ajraganiga. O'zlari bemalol mustaqil. Enalarni to'g'ri ko'rganimiz ham yo'q, lekin 100% sog'ib qo'ydi bolalari. Demak, o'tgan yil buni sotganmiz bulardan aka. Bularda aka 14 ta qo'shqon, 14 ta soliq. Hozir bor. Yarimi qo'shqon, yarimi soliq aka. Enalar toqqa ketyapti, aytdi aka. Birinchi tug'ish qo'ylar bolaguncha qaramaydi. Bitta beki bo'ri yeb ketgan qoladi, xolos bulardi. Bechoralar, sharkka. O'shaning uchun hozir bular aka o'tlar chiqib qoldi, mana ko'ryapsiz, o'tlar yeb yuribdi aka. Qarang, o'nladi. Endi 3-4 kun bo'ldi ajragan aka. O't, beda yeyapti aka, kepay. Hammasi hisobi qo'zilar aka. Yaxshi ekan, yeb ichishlari mana ko'rib turibsizlar. Mana topgan joylaridan o't yeyishyapti bechoralar. Qonni och ekan. Hozir kelishdi. Hozir endi beda beramiz hozir aka. Beda ham yo'radi bemalol. Endi bunga hozir Abdulloh bitta nimaga kepay solib bersa, kepay ham sut o'rnida o'taveradi. Ha, bular yoki kepay sho'rxa sut o'rnida o'taveradi, xohlasa. Va o'tlarni sipoldi, qo'zilarni qarang aka. Mana sifatlari gul. Sillo'jin qo'zilar. Cho'nog'or. Ha, shu qo'chqor ekan. Bu ham qo'chqor ekan. Yarmi qo'chqor, yarmi soliq. Hammasi bir xo'ra qo'zilar aka. Obunachilar bittadan laykni bosib turib, hozir narxini eshitsalar, v общем, bunaqa narsa qo'zi 2025 da bunaqa narxda bitta qo'zi ko'rishgan yo'q. Obunachilar aytib ko'ri. Arzon-a? Arzon pul aka, xudo xolasa. Pulini bo'lmasa aytavering, endi video chozmaymiz keyin. Pul aka $100 beraman aka, optimal bir joyga olganga bo'ladigandan. Hammasini olganga $100. Bir joyga bo'lsa aka. Buni qaranglar. $100 optimaga aka. Yarimi qo'shqor, yarimi soliq. Plitkani orasidan chiqqan o'tlardan ham yeyishyapti. Joyim bor, yerim bor degan obunachilarga tavsiya qilib qolamiz aka. Kundan kunga o'naladigan qo'zilar. Bunga sut bermaysizlar. Sut emmaydi endi bular, ha? Sut emmaydi, mana yeyapti aka bular. Oxiriga ham urganda aka, oxiriga ham kelyapti bu qo'zilar. Oxiridan ham yo'radi. Ha, oxiridan ham yo'radi aka. Mana o't ishlarini ko'ringlar, mana o'zlarining. Hammasi kallasi mana pastda. Endi mo'la qonni to'yganlarini bilmadim, mo'la lekin. Yo'q, o'tni ham aka, men qarangda aka. Attamata terib yeysiz. Bu yerda aka otini boqaman demashdi. Bu o'tni otdan qolgan o'tlar-da. O'tlarga olib chiqib boqamiz hozir oldilariga. O'tlarga haydaychi. Ana tomonlarga haydaychi. Chiroyli o'tlarni yeysinchi, borib ko'raylik. Jo, unaqa qochib ham ketmas ekan bu. Aka, o'zimizni bitta qo'zini ajratib berdim. Mesli qo'zini aka. O'sha-da. Tinchlik bermaydi meni o'rib. Bu xisorilar tabiatan ovozi chiqmaydi aka bular. Tabiatan yuvosh bo'ladi-da bu qo'ylar. Mana o'zi poda bo'lib yurib o'rganganda bu qo'ylar o'sha tarbiyasi ona qonidan boshlanadi deydi-ku, qani? Qachon tarbiyadan o'rgangan ekan bunga emas? Oldi bir oylik aka. Yurishlarini ko'ring bularni. Mana qo'zilar. 1.300.000 so'mdan bo'ladi, $100. $100dan o'sha. Mana qarayda. 1.300 sotilyapti. Sifatlarini ko'ringlar bularni. Go'zalliklarini. Mashalloh. Qiziqqanlar bo'lsa, yaxshilab o'ylab ko'rib, pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ana bo'lmasa, astalariga qarab yurib olmasa bo'ladi. Kamas. Katta yo'lga qarab. Qara, yomon choparganmilar, katta yo'lga chiqib qolsa. Bu yurmayapti bularni, biz orqasidan haydayapmiz ekan. Bo'ldi, qaytarib ko'ramiz, bular juda chopqir ekan. Sarxolni katta yo'lga chiqib ketib qolishiga. Kameralar ostida bo'lardi hammasi. Asha o'zimizda nima haydaverar ekan, burchatgan orasida o'tlar yeyishaverar ekan. Mana ko'rdilaring. Hali yuvosh demang meni deydi-yu, ashaqasidan ekan. Mashalloh. Mana qiziqqanlar bo'lsa, pastdagi raqamga aloqaga chiqasizlar. 28 bosh soniga ikkita odam bo'lib olsa ham bo'laveradi, 14 tadan. 7 ta qo'shqor 7 ta soliq qilib olsa ham bo'laveradi aka. Lekin optimga o'shanaq. 7 ta qo'shqor 7 ta soliq qilib olaverasizlar. Bu daraxtlarga ataka qilishyapti, mana ko'chatlarga. Qomalashim 1.300.000 qo'zi ham yo'qda bozorda.
Mana shunaqa joylarda boqib yursa buni so'rang. Ana. Mana shu o'tlarni yeyishadi hozir. Voha, sirasi o'likka kirishyapti. Ko'chatga. Pastdan yeylar, pastdan nima qilasizlar, teva yoqsin. 12 shima qarang yong'oq deyaptilar. Haydavoring, ko'chatlar yerda emas. Xo'p, bo'lmasam endi video tugatamiz, hurmatli obunachilar. Ko'rib maza qilganlar bo'lsa bittadan like bosib qo'yasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kunlaring xayrli va barakotli o'tsin. Mana shunaqa qo'zilardan mintadan boqaveringlar. Mun qaranglar. Oh, bitta ko'kidan ham bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ana.